Sadık Salıhıç, mana ötken 5 yıllıktaki hareketler stratejisi belgilengen rejelerge kançalık erişildi böyleyiz? Bilesin mi, benimce siz savalizge cevabını bizim ahalımız prezidentlik sayılı oldu bir yerde. Prezidentlik sayılıları esimizde var, hamamız biz ilgari kurmagan bir siyasi faallik jarayında oldu. Muhakemeler, bahslar ve ahalımızın aksariyeti Prezidentimiz başlagan islohotlarni nafaqat qo'llab-quvvatladi, biz buni ko'rdik va lekin ularni ham davom ettirish ham chuqurlashtirish uchun vakolat berdi. Shu bilan birga agar sizning savolingizni davom ettirib, bugungi unda tadbir haqida gapiradigan bo'lsak, men o'ylaymanki biz shuni aytishimiz kerak. Agar birinchi 5 yillik mobaynida jamiyatimizda oldida turgan birlamchi muammolar yechilgan bo'lsa, ularni yechmasdan iloji yo'q edi. Ularga zudlik bilan hal qilish kerak edi. Aks holda jamiyatimiz ancha murakkab bir vaziyatga tushib qolardi. Endigi galda hozir murakkabroq. Fundamental masalalarni yechish, shu nuqta shu bilan bog'liq bo'lgan huquqiy tashkiliy masalalar, bu haqida mana bugungi notiqlar ham gapirishdi. Bu albatta mamlakatni jamiyatni zamonaviylashtirish, uni raqobatbardosh qilish bitta da'vat bilan, bitta shior bilan amalga oshmaydi. Bu hammamizdan katta harakatni talab qiladi. Bu o'zi yengil ham osmaydi. Men ko'p marta aytganman, yana bir bor qaytaraman, yengil islohotlar bo'lmaydi. Yengil, yelpi o'zidan o'zi bo'ladigan islohotlarni hech jamiyat ko'rmagan bu yerda. Hech bitta tarix ko'rmagan bu narsani. Har doim bu ziddiyatlarni kuchaytiradi. Hozir biz shunday bir aytamizku, challenge deymiz inglizchasiga, vizif ruschasiga. Ular albatta islohotlar shu bilan bog'liq. Buni hozir men misolini keltirib ularga leksiya qilib o'tirmaymiz, tushunamiz. Bu yerda bir narsani bir anglashimiz kerak. Islohotlarni buyruq bilan amalga oshirib bo'lmaydi. Islohotlar samarali bo'lish uchun, muvaffaqiyatli bo'lish uchun jamiyatdagi aksariyat insonlar, ayniqsa islohotlarni amalga oshiradigan bevosita hukumat xodimlari, parlament a'zolari, mana shu o'zgarishlar vaqti keldi va ular muqarrarligiga ichidan ishonish kerak. Birinchidan, ikkinchidan ular shunga bilimga ega bo'lish kerak. Ya'ni islohotlarni faqatgina harakatni kuchaytirish emas, uni aqllik va fanga, innovatsiyaga asoslangan harakatlar amalda oshirish mumkin. Mana shuning uchun men o'ylaymanki, mana bugun o'tgan tadbir bu mana shunday muloqot uchun platforma yaratdi. Ya'ni bu g'oyalarni, taraqqiyot strategiyasi bilan bog'liq bo'lgan fikrlarni, dasturlarni ommaga yetkazish. Ya'ni jamiyatimizda shu islohotlarga ishongan va unga intilgan qatlamni bizni jamiyatimizda yetakchi qatlamga aylantirish bilan bog'liqdir. Yana strategiyada O'zbekistonni iqtisodiy va tashqi siyosiy aloqalari ham belgilab qo'yilganda va shu ma'noda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yoki bo'lmasa kuzatuvchi maqomida yuribdi. Umuman bu borada hukumatning tafakkuri qanday? Endi buni birinchidan hukumatdan so'rang. Biz parlamentni vakilimiz va men sizga tajribali siyosatchi. Yo'q, men aytmoqchiman, har bitta bu yerda albatta sizga gapingiz to'g'ri, bu yerda bu masalada men aytmoqchimanki, biz tushunamiz O'zbekiston uchun Jahon savdo tashkiloti qanchalik muhimligini. Katta mamnuniyat bilan sizlarga shularni axborot bermoqchiman. Kecha bizni Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida Jahon savdo tashkiloti bilan birgalikda biz Jahon savdo tashkilotining kafedrasini ochdik. Buning asosiy maqsadi unga mablag'larni birdan ular berishdi va bunda bizni tashqi iqtisodiy aloqalar va investitsiyalar vazirligi ham bizga katta yordam bermoqda. Ilmiy tadqiqotlarni olib borish. Bu qanday qilib biz bu kirish jarayonini yengillashtirishimiz mumkin. Bizga u qanday muammolarni keltiradi va eng muhimi qanday imkoniyatlarni keltiradi. Shaxsan men ishonamanki, O'zbekiston jahon savdo tashkilotlariga kirish jarayonini jadallashtirish kerak. Bu haqida davlat rahbarining tegishli ko'rsatmalari ham bor. Bu tashkilotning ichida ichki mexanizmlar bor O'zbekistonni, mamlakatimizni manfaatlarini himoya qilish uchun. U albatta bizga imkoniyatlarni ochadi. Imkoniyatlar ochgan bilan birgalikda qandaydir muammolarni ham tug'dirishi mumkin alohida bir sektorlarga, qandaydir bizning tarmoqlarimizga. Lekin umuman olganda sanoqli davlatlar qoldi shu tashkilotga kirmagan va biz
uchun bu yerda bo'lmasligimiz, demak biz o'zimizni iqtisodiy manfaatlarimizni, milliy manfaatlarimizni himoya qilish uchun vositalardan foydalanmayotganimizni bildiradi. Va bu jahon savdo tashkilotiga kirish menimcha bizning oldimizda turgan muhim masalalardan biri. Ikkinchi tashkilot siz aytgan tashkilotingizda o'tdiki hozir o'rganish jarayoni davom etyapti. Hammamiz anglaymiz bu yerda hozir bu yerda murakkab bir jarayonlar amalga oshirilyapti va buni kuzatib borish va O'zbekiston uchun buni ham aytaylik ijobiy ham salbiy tomonlarini taroziga solish bu oldimizda turgan. Hammasini o'rganamiz o'rgansak aksariyati bir mamnun emas. Endi bu bilasizmi, mamnuni ham bor, mamnunman desa ham bor. Agar ular mamnun edi, hammasi mamnun emasligida balki o'zida boshqacha bo'lardi. Uni muammolari bor. Biz o'rganib boryapmiz. Haligi ingliz tilida shunday ibora bor, testing water deydi. Suvni kirishdan oldin bir uni qarab ko'rish kerak o'zi qanchalik chuqur, qanchalik sovuq issiqligi. Hozir shu jarayon ketyapti. Buning uchun faqatgina bir nima deydi, folbinlik emas, ichiga kirib bilim evaziga biz qandaydir natijaga erishimiz mumkin. Yana bir savol bersam, bitta savol, bitta savol beray. Qonunlar to'g'ridan to'g'ri amal qilishini ta'minlashimiz kerak deb aytib o'tdingiz ma'ruzangizda. Umuman bu qonunlarimizni jamiyatga moslashtirishimiz kerak degan fikrdaman aytdingiz. Umuman senat qonunlar ma'qullovchi sifatida qanchalik hozirgacha to'g'ridan to'g'ri amal qiladi O'zbekistonda qonunlar? Qanday ta'minlanadi keyingi jarayon? Bizda hozirgi kunda afsuski to'g'ridan to'g'ri amal qilmaydi qonunlar. Bizni eskidan qolib qolgan bizni udumimiz bu. Bu faqatgina bizni muammoimiz emas. Bu ko'p mamlakatlarda, kamdan kam davlatlarda shuni metodologiyasi rivojlangan, to'g'ridan to'g'ri amal qiluvchi qonunlarni ishlab chiqarish. Bu nihoyatda katta ilmni, fanni talab qiladi. Masalan, men Germaniyada elchixonamizda ishlaganman, bilaman, u yerda har bitta qonun bevosita amal qiladi. Lekin buning uchun bu qonun har bittasi bu 600 varaqlik katta qonunlar. Bizga o'xshagan hozir 5-6 ta varaq emas qonun. Buni qabul qilish uchun ham ekspertlar, ham olimlar ishlash kerak va butun tizim ishlash kerak buning uchun. Hozir bizda har bitta qonun qabul qilgandan keyin uni ishga yurituvchi qonun osti hujjatlarni qabul qilishimiz kerak. Bu ham yomon emas, bir muammo, lekin shu bilan birga u qonunni bir oz ta'sirini tushiradi. Mana shuning uchun hozir bizni oldimizda turgan masala shu metodologiyasini avvalambor fan orqali o'rganib chiqishimiz kerak. Bu borada biz mana Germaniyamni ham ish olib boryapmiz olimlar bilan va men o'ylaymanki, men bunga ishonaman, kelajakda biz albatta shunga o'tishimiz kerak. Qachon bo'lishi mumkin taxminan? Uni aytish qiyin, ayta olmayman sizga. Lekin bu bo'yicha ham bilasizlarmi, mana bu kichkina emas, bu katta savol. Birinchidan, ikkinchidan kelinglar, bu yerga mana hozir maxsus komissiya bor, mana hozir Akmal Hamashini ko'rdinglar. U kishidan so'raganinglar to'g'ri bo'ladi. Men shaxsiy fikrimni aytaman. Men sizlarga boshida aytdimki, mana biz nihoyat katta, murakkab, fundamental o'zgarishlarni bo'sag'asida turibmiz, ularni arafasida turibmiz. Men ishonamanki, bu ularni amalga oshirish birinchi navbatda konstitutsiyani o'zgartirish bilan bog'liq. Biz masalan aytaylik, bugungi kunda 92 yilda qabul qilingan konstitutsiyasiga amal qilgan holda amalga oshira olmaymiz uni. Masalan, hamma aytyapti, investitsiyalar va iqtisodiyotimiz rivojlanishi yer islohotlari bilan bog'liq. Ilgari konstitutsiya bunga to'siq bo'lib turibdi. Yoki xususiy mulkni kafolatlash, inson huquqlarini kafolatlash. Buni hammasi konstitutsion o'zgarishlarni talab qiladi. Yoki aytaylik, hukumatni roli va uni xalq oldidagi bo'lgan hisobotdorligi va oxirgisi mahalliy hokimiyat. Xalq uchun eng muhimi markaziy emas, mahalliy hokimiyat. Uni bevosita har kundagi muammolarni hal qiladigan, birinchidan mana mahalliy kengashlarning roli. Qachongacha biz ham hokim ayni vaqtda ham ijroiya hokimiyatni ham vakillik hokimiyatini rahbari bo'lish kerak. Bu gapni ochiq noto'g'ri bu. Bu konstitutsiya bu masalani yechib qo'yish kerak bu hammasini. Konstitutsiya bu asosiy qonun. Shuning uchun kelinglar birgalikda mana hozir oldimizda turibdi muayyan bir davr shu konstitutsion o'zgarishlarni birgalikda muhokama qilamiz. Mana bu yerda ommaviy axborot vositalari nihoyatda faol bo'lish kerak. Mani fikrimcha masalalardan dov yurak bo'lish kerak va eng muhim masalalarni ko'tarish kerak. Bir xillar qanday desa, nima uchun hozir, nima uchun, buni asosiy maqsadi nima? Asosiy maqsadi biz huquqiy va huquqiy rivojlanayotgan davlat, huquq ustuvorligi, qonun ustuvorligi davlat barpo etmoqchi bo'lsak, zamonaviy
va bugungi zamon talablariga javob bergan konstitutsiyaga birgalikda bu hukumatni parlament emas, butun xalq jamiyatimizni. Hammalar uchun e'tiboringizga rahmat. Afsuski meni kutmagan edim bu sizlar bilan uchrashuvni, lekin mamnun bo'ldim sizlar bilan uchrashganimdan. Katta rahmat. Salomat bo'ling.